Hech kim like va obuna bosmasin. Iltimos, Allohni yaxshi ko'rsangiz, like va obuna bo'ling. Siz ham grill biznesini boshlamoqchimisiz? Unda bizda sizga zo'r taklif bor. Grill apparatlarimiz 3 sixli bo'lib, ularda har bir sixiga 5 tadan 6 tagacha tovuq sig'dirsangiz bo'ladi. Bu 3 qavatli bo'ladi. Buni yaqinroqdan ko'rishingiz mumkin. Xo'p, buni gazi bo'ladi va 3 ta teni bo'ladi. Свет yo'q payti ham gazni yoqib turib bemalol foydalansangiz bo'ladi. Mana shu mahsulotlarimiz hammasi ishlab chiqarish. Bu mahsulotlarimizni har biriga kafolatimiz bor. Xudo xohlasa, shu va shunga o'xshash boshqa turdagi mahsulotlar, zavod firmadan kelgan mahsulotlar ham, o'zimiz qo'limizda yasalgan mahsulotlarni hammasi mana shunaqa fast food biznesiga oid tegishli barcha turdagi mahsulotlar bo'yicha siz bizga aloqaga chiqishingiz mumkin. Murojaat uchun pastdagi nomerlarga telefon qilaverasiz. Xudo xohlasa, bemalol sizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni hammasini